Katta oyla uchun yaşayishga tayyor kvartira qidirayotganlar uchun bitta kvartiramizni reklama qilib bermoqchimiz. Bu uyimiz Uchtepa tumani 14-mavzeda joylashgan. Orientirimiz Al Hilol restorani bo'ldi. Uyimiz 9 qavatli novostroykani 1-chi va sokolning qavatida joylashgan. Uyimiz dupleks 5 xona. Umumiy hisobda 218 kvadrat metrdan iborat. Hozir men sizlarga kiruvrishdan boshlab tushuntirib o'taman. Bu yerda kiruvrish qatnov eshigimizda joylashgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonga mana shunaqa stroyni mebel yasattirilgan. Kirishimiz bilan o'ng tomonda bo'lsa katta oynani ham ko'rishingiz mumkin. Bu oynani bilasizlar katta xonani effektini beradi. Hamma xonalarimiz razdelni ko'rib turganingizdek bitta koridor orqali kiriladi. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizning hamma mebel texnikalari qoladi. Mana shu ko'rib turgan mebel texnikalar qoladi. Oshxona texnikalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu yerda kir mashina, moyka, bu yerda vichka, gaz plitani ham ko'rishingiz mumkin. Mana shu shkafimizning ichida bo'lsa, dux kontrni katolimiz joylashtirilgan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzulligi bo'lsa kafel qilingan. Uyimizning koridori, oshxonasi va sanuzullarida to'pli pol qilingan. Uyimizga kirishimiz bilan to'rimizda bo'lsa zal joylashgan. Bu zalimizni mana shunaqa chiroyli qilib divanli zona qilingan. Bemalol oila davrasida televizor ko'rib dam olib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Uyimiz a'lo darajada yevro remont qilingan. Hamma abo'ylarimiz sifatli, moyshi abo'ylar yopishtirilgan va mana shunaqa ko'zni charchatmaydigan yorqin rangidan foydalanilgan. Bu yerda bo'lsa birinchi qavat uchun obshiy sanuzilimiz joylashgan. Bu sanuzilimizga sifatli sanuzil jihozlari va chiroyli qilib kafe qilib qo'yilgan. Bemalol kir mashina ham qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerdan bo'lsa to'kinli qavatga tushsa bo'ladi. To'kinli qavatimizni videomiz davomida ko'rsatib o'taman. Bu yerda bitta xonamiz joylashgan, detska spaniya qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizning deyarli hamma xonalarini patolog qismiga mana shunaqa natijnoy patolog qilingan. Uyimizni isitish uchun sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalnyamiz joylashgan. Bu spalnyamizni burchagiga mana shunaqa polkalar yasattirilgan, ko'rib turganingizdek. Bu polkalarimiz joy tejalib qolishi va qulay bo'lishi uchun qilingan. Bu xonamizni o'zini sanuzili ham bor. Bu sanuzilimizga ham mana shunaqa chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Hozir aytib o'tganimdek, hamma sanuzillarimizda to'pli pol qilingan. Hozir endi men sizlarga to'kinli qavatimizga tushib xonalarini ko'rsatib o'taman. To'kinli qavatimizga mana shu joydan tushiladi. Bu qavatimizga uyimizning ichidan ham tushsa bo'ladi va podest tomondan ham tushsa bo'ladi. Bu qavatimizdagi tushishimiz bilan bitta katta xonani ko'rishingiz mumkin. Bemalol dam olish xonasi, bilyard zona yoki PlayStation zona qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu pastki qavatimiz bo'lsa 100% to'pli pol qilingan. Hozir aytib o'tganimdek, podest tomondan ham bu yerga kirsa bo'ladi. Hamma xonalarimizga mana shunaqa och rangdagi MDF dan yasalgan eshiklarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bitta katta sanuzilimiz joylashgan. Bu sanuzilimiz jakuziga, sanuzilga va kir yuvish joyiga mo'ljallangan. Ko'rib turganingizdek katta sanuzil. Bu sanuzilimizni ham patolog qismiga mana shunaqa natijnoy patolog ishlatilgan. Bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan. Xohishingizga qarab bitta spalniya yoki kabinet yoki qanaqadir boshqacha yana bitta xona qilib qo'yishingiz ham bo'ladi. Juda ham fayzli xonadon, hammamizga nasib qilsin mana shunaqa chiroyli, yengil va katta xonadonlarda yashash. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib, sizlarga bitta mahallamizni ham ko'rsatib o'taman.
Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinish, uyimizdan atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, hamma sharoitlari bor. Ohranyaymi zonada joylashgan bu novostroykamizdan o'zini besedkalari, bolalar maydonchalari va bu yerda avtoturargohlarini ham ko'rishingiz mumkin. Bu mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.